Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Yangi yilimizni oxirida mana xudo xolasa syomkani boshladik. Bitta ukamizni xonadonida syomkalarni boshladik. 2025-yil 31-dekabr. Hafta kuniga chorshanba. Suti bor bo'g'oz, ham qonida ham bo'lsin, ham suti bo'lsin deganlarga soskalari to'rt joyda. Hamma yo'g'i joyida. Dehqon ukamizda. Laklarni ayamaymiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Kimga manfaatli bo'lsa, kontentni boshladik mana. Ukaxon, buningiz necha oylik? Aka, oyi uni 7 oylik, aka. 7 oylik. Suti ham bor. Nechta suti bor? Yetalab beringchi, baqa yetalab. 4 litr suti bor, aka. 3,5-4 litr suti bor. Ishlarni ham ishlarni. Bo'ldi, bo'ldi. Qaytaravering, qaytaravering. Bo'ylari 1.30, 1.35 atrofida. Nechinchi qorin bu? Uchinchi yo to'rtinchisi. Sog'ib beringchi. 8 kilo. Yuvoshmi? Yoshlilar yuvosh. Yoshlilar yuvosh. To'rtovdan. To'rtinchi mana. To'rttaga beramizmi, beshtagami? Sutini. Shu 4 litrga. 4 litrga beraveramiz. 3,5 4 litr suti bor. Tishini ham bitta ko'rsatib bering. 8 kilo, aka, tishlari katta katta. Tishlari butun, zo'r. Yeb ichishi ham zo'r. Yeb ichishiga javob. Yeb ichishlari. Buni yangi tuqqanda nechta sut bergan bu? Yangi tuqqanda Qirg'iz mol ekan, mana pechatlari bor. 12 ta sut bergan. 10 ta 12 ta suti bor. Bo'ldi, bo'ldi. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani, O'rta Shahrixon mahallasi. Pulichi puli? Yaqinroq aytasiz. Pulini, aka, 28 deyap turdim, bo'pti, obunachilaringizga 500 ming tushib beraman, 27,5 bersin. 27,5 million kami bor. Mabodo telefon qilib so'rashsa, dastavkasi bormi desa nima deb qo'yaylik? Dastavkasini qilib beramiz, aka. Bodiy bo'ylab qilib beramiz, a? 27,5 demang, jinday tushib bering. O'zi, aka, mo'ljal baland edi, endi hali siz obunachilaringizga bo'pti. 500 ming so'm kam bersin dedi. Molni yeb ichish hamma yo'g'i javob, kasalliklari yo'q. Yo'q. Xumalak kelgan kimga bo'lsa tavsiya qilaman. Yelkalari ham o'ta udar, mallashib yettalangan qirg'iz paroda. Mana yerda pechati ham bor mana. 27,5 demang uka, 27 million deylik. Oz-moz hayrana qilib bering. Qiziqqanlar mana yangi yilda maza qilib sut yog'ini ichib maza qilishsin. Ha? Bo'laverami? 27 million oz-moz hayrana qilib beradi. Ammo lekin ko'p qilib bermasa keragu, oz-moz o'tib beradi. Aloqaga chiqaverasizlar, ekranga qo'yib qo'yamiz nomerini. Mana ikkinchi molimizni ham boshladik. Bu ham o'ta asal ekan. Voh, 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 voh. Yuvoshligi yaxshimikin? Qani, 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 qani. Oh, voh, soskalari ham joyida ekan. Korobkaga bitta ahamiyat beringlar. Mana bu yon boshidan. Yetalab beringchi. Necha oylik bu Bahodir? Bu, aka, 7,5 oylik tepasi mol, 7,5 oy yoshi. 7,5 oylik. Bo'ldi. 1 oy oshib ketsa 1,5 oyda. Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qorin 6 kilo. Bo'ylari plus minus 1.30 bossa kerak. Orqasi baland ekan, ammo lekin. Kimga bo'lsa, ammo lekin tavsiya qilaman. Mana qorinlari 7,5 oylik bo'g'oz. Tishini ochib beringchi, bitta tishini ko'rib qo'yaylikchi. Hasal 6 kuray mana. 6 kuray molimiz. 7,5 oylik bo'g'oz. Yetalab bering. Yurgizingchi. Voh, voh, voh. Kim olsa ham maza qiladi, ammo lekin bor-u. Buni narxi nech pul? Bahodirjon. Nech pul buni narxi? Bu, aka, 30 millionga, 29 million kami bor. 29 kami bor. Kami bor. Yo, yaqinroq ayting, men hech ham 29 ga Qo'yganim yo'q, sal yopishtirib ayting. Endi bolam yaxshi. Yo'q, molingiz zo'r. Molingiz zo'r, ko'z tegmasin. Go'zaslari ham hamma yo'g'i joyida emas. Molingiz yaxshi, yomon emas. Yopishtirib ayting bitta, Bahodirjon. 28,5 bersan. 28,5 million kami bor. Telefon nomeringizni aytib yuboringchi. 94 94 430 430 87 27 aka. 87 27. Aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishi, sog'lomligiga javob berasizlar. Yo'q, javob aka. Molni kasal tutadi yo'q. Mol zo'r ekan lekin. Tavsiya qilaman hammaga. Obuna bo'lmaganlar, yana bir bor aytib o'tib ketay, obuna bo'lib qo'yamiz. Bundan go'zal yana ham arzonlari yoki kimgadir arzondir, kimgadir qimmatdir. Lekin yaxshi mol hamma joyda pullik. Bayramni yaxshi kutib olamiz. Xudo xolasa 2026-yilda yana ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.